Akajon, yaxshimisiz? Rahmat. Bu yangamga. Bir xursand qilasiz. O'zim oldim deng. Abdurahmon, bu vaucher sizga. Tabriklaymiz yana bir bor. Abdurahmonga bir og'iz savolim bor. Abdurahmon, erta, xudo xohlasa, o'sha Yaponiyaga ketyapsiz. Avvalambor tabriklayman. Sizni ham, aka, tabriklaymiz. Abdurahmon shu uyga kelganlarida, man уже Yaponiyani gaplashib keldim. Ota, ketmoqchiman deganlarida ichingizda nima o'tdi? So'kmadingizmi? So'kkanim yo'q, bitta o'g'il. Bitta o'g'il. Baribir Shuning uchun ota so'rayapman. sifatida, shunday bu uchun xursand, o'zim xafa, lekin bu uchun, bolam uchun xursand haqqini ham. O'zim biron davlatga chiqqanim yo'q, shuning uchun sal xijolat bo'lyapmanda. Zo'r. Lekin xursand bolam uchun. Yaxshi. Erta Yapondan bir topdim desalar. Yo'q. O'zimiz. Akajon, rahmat kattakon Katta sizga. sizlarga ham rahmat, sizlarga. Rahmat kattakon. Hammalaringizga rahmat. Mayli.